Bugungi kunda ma'muriy jihatdan eng katta tumanlardan biri, qolaversa Buxoro viloyatidagi aholi soni jihatdan ham peshqadam bo'lgan G'ijduvon tumanida kambag'allikni qisqartirish borasida ko'plab manzilli dasturlar ishlab chiqilgan. Hudud sanoat va ishlab chiqarish sohasida yetakchi bo'lgani bois ko'pchilik tadbirkorlik qilib o'z daromadini oshirib kelmoqda. Shuning barobarida hududlarning driver yo'nalishlarini yanada rivojlantirish masalalariga e'tibor juda yuqori. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, tumanning 60% ga yaqin qismida o'sish nuqtasi asosan chorvachilik va dehqonchilik hissasiga to'g'ri keladi. Shu sabab g'ijduvonliklar tomonidan tomorqa yerdan unumli foydalanib katta hosil ko'tarayotgan namunali oilalar berilayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanib yuqori natijalarga erishishmoqda. Birgina misol, Shamshod Ravshanov o'z issiqxonasida yetishtirayotgan qulupnay hosili sabab oilasining to'kin yashashi uchun mustahkam asos hozirlayapti. 2 yildan beri mana bu 2-yil, Xudoga shukr, harakat qilyapmiz. Mana shu oilaviy biznes bo'yicha xalqimizni dasturxoniga yaxshi hosilli narsalarni chiqarishga harakat qilyapmiz. Maqsadim mana shu o'zimdan yashayotgan joyim Zarafshon mahallasi, Yangiobod qishlog'idanman. Mana shu yil bahor oyida yanada issiqxonani katta qilib, hozircha bu yer 2 sotiq, lekin shu yerdan foydalanyapmiz. Yomon emas, lekin kelajakda mana shu katta issiqxona qurib, ham klubnika mana shu gidroponika holatida qilib, yaxshi xalqimizga shirin qishga, yozda esa shu malina qilmoqchi biza. Qiyin emas bu ish, lekin harakat qilsa bo'lar ekan. Shamshod Ravshanov istiqomat qilayotgan Zarafshon mahallasida 2022-2025 yillar davomida 127 nafar fuqarolarga 21 gektar yer ajratildi. Hozirda ham 3 gektar maydonga namunali issiqxonalar tashkil etilishi ortidan aholi yiliga 3-4 martagacha hosil olishni ko'zlamoqda. Ahamiyatli tomoni, bunda Orzugul Rahmatova singari ilg'or tomorqachilarning tajribasini ommalashtirishga e'tibor qaratilyapti. Bu issiqxonamizda 20 ta limon bor, ana 2 tasi mandarin shundan. Yaxshi ishlov beramiz, natijamiz yaxshi. Endi men pensiyaga chiqqan bo'lsam ham shu limonzorga shu yuritaman. Ana yaxshi daromad qilamiz, qo'shimcha daromad xo'jaligimizga. Mana shundan yaxshi yashaymiz. Ana uylar qurdik. Farzandlarimizni o'qitamiz, nabiralarimizni o'qitamiz. Hozirgi kunda ana shu issiqxonamizdan 50 millionga yaqin daromad qilyapmiz. Kelajakda bahordan boshlab yana bu issiqxonamizni kengaytiramiz. Hozirgi kunda mana bizda 4 kishini ish bilan ta'minlagan bo'lsak, ana kelajakda yana bir 4 kishini ish bilan ta'minlaymiz. Zarafshonliklar tomorqasidan unumli foydalanishi uchun mahalla yettiligi tomonidan barcha kerakli sharoitlar yaratib berilyapti. Imtiyoz asosida ajratilayotgan mablag'lar bozorgir mahsulotlar hajmini oshirishda ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Bugungi kunda Zarafshon mahallasining ishsiz va kam daromadli fuqarolari hamda yoshlarimizga 21 gektar yer ajratildi. Bularda namunali issiqxona qilib, bugungi kunda minnatdor. Kelgusida biz o'zimizga reja va chora-tadbir tuzib oldik. Har bir ajratilgan dehqon xo'jaliklariga to'liqligicha issiqxona qurish va kam daromadli fuqarolarimizni daromadga ega bo'lishini ta'minlash maqsadimiz. Misol qilib aytadigan bo'lsak, 20 sotiq yerda bitta fuqaromiz 3 marta hosil oladi. Birinchi hosilida fevral oyida rediska ko'kat ekib, o'rtacha 10 million 20 milliongacha. Ikkinchi hosilda bodring ekadi. Bodringdan o'rtacha 25-30 milliongacha. Kuzda yo bodring ekadi yoki yana rediska ekib, o'rtacha 25-30 milliongacha daromad qiladi. Buni o'rtacha oladigan bo'lsak, bitta 20 sotiqlik dehqon xo'jaligini yuritadigan fuqaromiz o'rtacha 80-100 million so'mgacha 1 yillik daromadga ega bo'ladi. Aholi bandligini oshirish va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha joriy yilda Gulistonobod mahallasida ham loyihaviy yondashuv asosida yangicha ishlash tizimi yo'lga qo'yildi. Shu vaqtga qadar amalga oshirilgan ishlar natijasida hududda kambag'allik darajasi 4.3% ga, ishsizlik esa 0.3% ga yetkazildi. Birgina o'tgan yil qishloq xo'jaligi sohasida 10 ta loyiha 300 million so'mdan moliyalashtirilishi natijasida yangidan 120 ta ishchi o'rni yaratildi. Hozirda G'ijduvon tumanidagi ushbu hududga Yangi O'zbekiston qiyofasidagi mahalla maqomi berilgan bo'lib, xalqaro
xalqaro moliya tashkilotlari va davlat byudjeti tomonidan ajratiladigan 28 milliard so'm evaziga ijtimoiy infratuzilma qatori qishloq xo'jaligi sohasini ham jadal rivojlantirish nazarda tutilyapti. Asosiy drayveri qishloq xo'jaligi bo'lgan Oqgul mahallasida ham amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami nihoyatda keng. Asosan 90 bosdi mahsulotlar yetishtirib, nafaqat tuman, balki viloyat bozorlarini to'ldirib kelayotgan hudud mirishkorlari shunga yarasha yuqori daromadga ham ega bo'lishyapti. Hududda 272 ta xonadon, ya'ni 40% ga yaqin qismi bir kontur, bir mahsulot tamoyili asosida ish olib bormoqda. 72 nafar fuqaroga ajratilgan 18 gektar yerdan oilalar kami 75-80 million so'mgacha daromad qilishga erishdi. Bundan anglash mumkinki, tomorqachilik oqgulliklarning farovon yashashi uchun asos hozirlayapti. Prezidentimizni qarorlariga asosan 2023-2025 yillarda jami 18 gektar ekin maydoni kam daromadli, ishsiz, kambag'allik oila reyestrida turuvchi fuqarolarimizga ajratib berilgan bo'lib, hozir kecha kunduzda ushbu yerlarga mahalla drayveri bilan 90 bosdi mahsulotlari ekilgan. Bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida sabzi mahsuloti yetishtirilgan. Bu sabzi mahsuloti asosiy dekabr, yanvar oylarida ekiladi. Mart, aprel, may oylarida bozorga chiqarib sotiladi. 20 so'tiq sabzi yetishtiriladigan bo'lsa, ushbu yer maydoniga xarajatlar 10 million so'm tashkil qiladi. Daromad esa 60-70 million so'mgacha o'rtacha daromad olish imkoniyati yaratib berilgan. Bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida aholining daromadini yuqori olishga erishish maqsadida mahalla drayverini sabzavotchilik yo'nalishida tanlab olganmiz. Xuddi shunday misollarni Jondor tumani mahallalari ham ko'plab keltirish mumkin. Aytish o'rinli, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlab, aholining real daromadlarini oshirishda ilg'or tomorqachilar munosib ulush qo'shishmoqda. Ayniqsa mamlakatimiz miqyosida kambag'allikni qisqartirish va odamlarning turmush darajasini yanada yaxshilash umummilliy harakatga aylangan ayni chog'da yer egalarining zamonaviy yondashuvlari ko'p narsani belgilaydi. Shu ma'noda yer tilini, qishloq xo'jaligi ilmini puxta egallagan Fazliddin Obidovning hozirgi kecha kunduzda issiqxona xo'jaligini taraqqiy ettirishdagi izlanishlari tahsinga loyiq. Hozir qish pallasi bo'lishiga qaramay, bozorlarimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan arzon va to'kin. Chunki bu borada jondorlik tomorqachilar yil sayin katta tajriba orttirib borayotgani yuqori natija bermoqda. 1 gektarlik issiqxonamiz mavjud. Mana shu o'tirgan issiqxonamiz. Hozir shu issiqxonamizga bodringni orzunavini ekkanmiz. Mana shu holatga kelgan, bozorga chiqarishni boshladik. 15 ta 20 ta yonlama ishchilarimiz bor. Ular ham o'z vaqtida maoshini olib turibdi. Mana shu orzunavini hozir yig'ishtirib tugagandan keyin iziga ikkinchisiga baqlajonni o'rnatib, uni ham o'zimizning bozorimizga chiqarish niyatidamiz. Yer ona zamin, bu ilohiy ne'mat. U bilan tillasha olgan, undan mehrini yamagan insonning xonadoni shubhasiz fayzu barakaga to'ladi. Shu ma'noda aytganda, tumandagi Po'loti mahallasiga qarashli Iftixor qishlog'ida yashovchi Og'abek Ostonov issiqxona sharoitida qulupnay yetishtirish sirlarini puxta egallagan. Shu tufayli qahramonimiz issiqxona orqali dehqonchilik madaniyatini shakllantirdi. Yosh bo'lishiga qaramay, qishloq xo'jaligi ilmini puxta egallagan Og'abekning qulupnay yetishtirishdagi tajribasini tuman fermerlar kengashi vakillari hudud miqyosida keng tatbiq etishga harakat qilishmoqda. Bu esa kelgusida bozorlarni arzon, dasturxonlarni to'kin qilishi bor gap. Issiqxona sharoitida qulupnay yetishtirishning o'ziga xos agrotexnik ishlar bor. 2025-yil oxiriga qadar birinchi hosillarimizni olib bo'lgan bo'lsa, keyingi hosilga tayyorlash uchun agrotexnik ishlar olib boryapmiz. Yildan yilga yangilanib boryapmiz. Avvalgi yilga qaraganda bu yil Allohga shukr ancha yaxshi hosilimiz. Ishlarimiz ham ko'payib qoldi. Shunga yarasha ko'chat sonimiz ham, maydonimiz ham kengayib boryapti. Yildan yilga tajribamiz oshib, yanada ko'proq hosil olishga harakat qilyapmiz. Mana men dastlabki boshlagan yilimni eslasam, bundan 4 yil oldin bir so'tiq issiqxonadan boshlagan edim. Mana yildan yilga ko'payib, hozirgi kunda 2 gektar maydongacha yetib qoldi buni. Albatta, hamma narsaning o'ziga yarasha ilmi bor ekan. Mana biz buni yildan yilga ko'rib, borib, tushunib, xatolarimizni to'g'rilab, kamchiliklarimizni to'g'rilab boryapmiz. 30 dan ortiq shogirdlarim ham bor. Buni yana yaxshi tarafi, bundan biz ko'chat qilib ham daromad qilsak bo'ladi. Mana bunaqa ko'chatlar qilib o'zidan daromad qilamiz. Tomorqadan foydalanish jarayonidagi bir xonadon tajribasi. Chindan ham tumandagi Darveshi mahallasiga qarashli Darvesh qishlog'ida shaxsiy ekin maydonini xazinaga aylantirgan
Oilalar son sanoqsiz. Masalan, Sayfiyevlar xonadonida bir emas 4 ta ixcham issiqxonada qishin yozin oziq-ovqat mahsulotlari va ertangi sabzavot hamda pomidor ko'chatlari yetishtiriladi. Xonadon egasi, asli kasbi shifokor bo'lgan Sadriddin Sayfiyev issiqxonada mahsulot yetishtirish hadisini olgan desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Zahmatkash inson farzandlarini qanotiga olib, yerga mehr berib, undan saxovat ko'rmoqda. Mana masalan, uning issiqxonasida bu yil limon va mandarindan yuqori hosil ko'tarildi. Darveshi mashhur dehqonlar yurti. Bu yurtni xalqi mehnatkash, xalqparvar, dehqonchilikka juda madaniyati kuchli dehqonlar bera istiqomat qiladi. Shu yurtda misol uchun o'tirganimizda bir limonchilik emas, bananchilik bor, ko'chatchilik bor. Bittana shu Sayfiyevlar xonadonida 5 xil turdagi mahsulotlar hammasi bor. Qishda issiqxona bilan shug'ullanadi, yozda ochiq maydonga 90 bosta ekinlari hammasi pomidor, bodring, dehqonchilik ishlarini to'liq mas'uliyat bilan olib borib, dehqonchilikdan to'liq hosilni ko'proq oladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, yurtboshimiz rahnamoligida mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan ko'rilayotgan aniq va muayyan chora-tadbirlarning yuqori natijadorligini ushbu misollardan ham anglash qiyin emas. Shunga asosan aytadigan bo'lsak, Buxoro vohasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlarning ahamiyati beqiyos. Bu boradagi ezgu va xayrli ishlar esa barcha mahallada izchil davom ettirilmoqda.